Yomon bo'ldi, xayrli. Kim o'ylayotgan endi? Boshingiz aylanib ketib qoladi. Qarasuv Qirg'izistondan salom deyapti. Yaxshi. Qanaqa mashqlar qilish kerak? Men hozir mashq ko'rsatib bera olmayman bu yerda hozir. Kanalga kiring, shorts, video shorts degan joyi bor kanalimizni. Ana shu shorts degan joyga o'tib olsangizchi, mashq tiqilyapti. 100 ta, 200 ta mashq joylaganman. 20 sekundlik qisqa-qisqa mashqlar bor. Kanalga obuna bo'lish tartibini aytib qo'yay, keyin kirgansizda. Mana bemorimizda 5 ta grijasi bor va umurtqa pog'ona siljigan, skolioz qiyshaygan, retrolistez, antilistez, retrolistez siljigan, skolioz qiyshaygan 5 ta grijasi bor. Davolayapmiz mana. Mashq o'zi ozlik qiladi-da. Mashqni o'zi. Sababi 5 ta grijaga mashq qilib qutulib yuborish qiyin. Davolash kerak endi buni. Mashqlar kimlarga? Sog'lom odamga aslida. Sog'lom odam mashq qilish kerak. Obuna bo'lish tartibi u TVda 172 ta like turibdi, 172 tani ustiga bosasiz, o'ng tomonda qo'ng'iroqchani ezib qo'ying, obuna bo'lasiz. Bu tomonda 50 ta ekan yangi kirganlar, 50 tani tevasiga bosib turib, подписание ni ezib qo'ying. Yaxshimi opa, o'zingiz yaxshi his qilyapsizmi? Ha? Endi joylarga chiqib olasizlar menimcha. Ha, tugatib bo'ldik. Yurmanglar, o'tirmanglar, ha, endi стройно yotasizlar endi. Ha. Birinchi xonadachi bitta akani chaqirib yuborasizlarmi? Men chiqmay turaveraymi, savol men o'qib turay ungacha. Chiqasiz ekan 5-xonaga deb qo'yasiz akaga. Yaxshi dam olinglar. Hop, hamma avvalda MRTlarini. Hop. Hop. Ari bilan grijani davolasa bo'ladimi? Bo'lmaydi. Radikulitni davolasa bo'ladi. Asalarimi, qovog'arimi foydasi yo'q. Sababi bu kasallik mexanik usuldan qisilishdan kelib chiqqanmi? Mexanik usulda ochish kerak. Bu umurtqa pog'onani tortish kerak. Bu yerda meni kuzatayotgan efirni kuzatayotganlar ichidachi nevropatologlar ham kuzatishib qoladi. O'shalar ham qo'shilib men savollarga javob berib yuboringlar-da sizlar ham. Sababi xalqqa foydanglar tegadi, tegyapti. Men bu degani xalqqa foydanglar tegmayapti deyotganim yo'q yana. Demoqchimanki, chaqtirganingiz bilan umurtqani qisilishi ochilib qolmaydi. Aka, sizga cho'ng rahmat. Alg'a xizmat qilib, elga xizmat qilib patasini olib yuraveringiz aka, молодец. Xo'p, Qirg'izistondan shekilli. Men Qirg'izistonda Cherenushkasida 7-poliklinikada ishlaganman. Kirgiziya kinoteatrni oldidan kirib ketadi. Belimda grija bor, qo'l titrab og'riydi. Davolab beramiz, xohlasangiz kelsangiz. Baraka toping. Xo'p, kelyapsizmi? Sizni ham bir holatni ko'rsataylik. Mana shu yerda tortamizda keyin. Aka, kushetkaga yotamiz, spartikani yechib yuboring. Nima bo'lyapti yurishlaringiz, ahvol? Yaxshimi? Xo'p, keling endi suhbatlashamiz. Endi operatsiyadan keyin qaytalangan bemor bilan gaplashamiz. Shu haqida ham tushuntirib o'tib ketamiz bemorlarga biz. Kushetkaga o'tiraverasiz. Keling, mana taqib qo'yamiz aka. Xo'p, assalomu alaykum aka. Qayerdansiz, o'zingizni tanishtirib o'tasiz? Andijon shahridan. Andijon shahridan. Necha yoshdasiz? 52. 52 yoshdasiz. Xo'p. Siz qanday kasb bilan shug'ullanasiz? Yog'och ustasiman. Og'ir ko'tarasiz endi. Manada ko'p joylarda biz kasb so'raganimizning sababi bu yerda kasb kasalligi ham bo'ladi-da. Og'ir ko'tarishlik holatlar va uzoq o'tirishlik holatlar bo'ladi. Og'ir ko'tarishlar, og'ir mehnat qilish, uzoq o'tirganda misol ayollarda chevarlar, erkaklarda shofyorlar bo'ladi. Ana shuning uchun nima ish qilasiz deyman. Nima ish qilasiz deganimda kasalligiga diagnoz qo'yishimiz osonroq bo'ladi. Aka, siz nechinchi yil operatsiya bo'lgansiz? 97-yil. 97-yil. 97-yil ochiq operatsiyani boshdan o'tkazgan. Xo'p, endi bu narsani ko'rsatib o'tib ketamiz. Narigi tomonga yonbosh bo'lib yotasizda endi. Men bo'ldi, shunday belingizni ochamiz, yetadi. Tayinlab olaman. Ha. Xo'p, endi